Men sizlarga odamlarning hayotida bo'layotgan ba'zi bir voqealarni aytib bermoqchiman. Meni yaqin do'konim bitta farzandli bo'lishdi, keyin oilalar отдельно yashashni boshlashdi, ya'ni ma'lum bir sabablarga ko'ra qiz отдельно, bola отдельно. Bu qaror boladan chiqqan, ya'ni eridan chiqqan, потому что ayolga turib olaylik, ozgina ishlab olaylik, erkak kishi shunaqa ba'zida ayol kishini og'ir deb hisoblaydi. Tak, на самом деле oila, misol nikohdan keyin, zagsdan keyin, menimcha oila birga hamma narsani boshidan o'tkazsa, yaxshi yomon kunini o'shanda oila skripitsa qilib, дальше hayoti ham cho'tka bo'ladi. No, к сожалению, hammani tushunchasi har xil bo'lgani uchun hamma o'zini kelib chiqishi nazari bo'yicha qaror qabul qiladi. Xolos, ayrilishda, dальше bu 6 oymi, 8 oymi отдельно yashashdan dальше yashashyapti. Shu orada ko'rishganda endi qiz beremni bo'lgan, ikkinchisiga bu yerda bo'lgan. Xolos, ikkinchi farzandni eri qabul qilishni xohlamadi. Oldirib tashlashga maslahat berdi. O qiz yaxshilab bo'lib ko'rib, oyisi, adasi bilan maslahat qilib, endi qizni uydagilari bu narsani kritiически прям yo'q deyishdi. Erkini, ya'ni erisini oilasi bilmaydi buni. Короче, она оставила ребенка. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Men shu qizni endi yosh bo'lishiga qaramasdan, hozir musofirchilikda yuribdi u ham. Umuman я поддерживаю. Odamlar yillab lecheniya oladi, kerak bo'lsa, bolali bo'la olmaydi, duolar qiladi, ertalab kecha o'tiradi, Allohdan so'raydi. Bu ham bir ne'mat. Я думаю, urib turgan jonni borib oldirib tashlash deyish o'zi bir что-то. Yana nima deydi? Как вам сказать? Xolos, men bu qizdan faxrlanaman. Shunaqa borib bolasini oldirib tashlagani uchun o'z oyoqlarida tik turib, birinchi farzandi bo'lishiga qaramasdan, ikkinchi farzandini ham o'zi mana Alloh yordamchisi bo'lsin birinchi o'rinda, Alloh. Ya'ni qoldirgani uchun, farzandini qiymagani uchun farzandiga juda ham faxrlanaman. Молодец, shunaqa qilib ko'payursin. Hech qachon farzand oldirib boshqa ishlar qilmasligiga ayol kishini anaqa qilardim. Как, короче, не знаю, на правила. Nельзя. Bu birinchidan greh, gunoh, ikkinchidan Alloh beribdi, seni suyibdi, siylabdi. Endi что бы не было, положениyaning farqi yo'q. Allohdan rizq keladi, допустим, da. Men shunaqa deb o'ylayman, shuning uchun u qiz bilan faxrlanaman, qo'limdan kelgancha u qizga yordam berishga harakat qilaman. Я так считаю. Sizlar nima deb o'ylaysiz? Bu qizni qilgan ishi yaxshimi yoki yomonmi? Ertaga bolalar qiynalishi mumkin, потому что o'zi, но с другой стороны, bolani oldirganda ikkinchi, может быть, дальнейший bolasi bo'lmaydi, yoki shu narsa vijdon azobi qiladi. Это тоже, с этим тоже смириться надо, жить надо, да? Shuning uchun sizlar nima deb o'ylaysiz? Endi auditoriyam kichkina bo'lgani bilan все равно o'g'il bola ko'raman, ko'pchilik sizlar nima deb o'ylaysiz? Xotininglarga yoki opanglar, singillarga shunaqa ish qilayotganda shuni to'g'ri deb hisoblarmi deylar? Qani, bir fikringlarni bilaylik-chi.